الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى إبادة قلشلك إنسان قلب داقي معرفتك قرب بلددك چونك عملنا همسنا أسلسي بو الله كبغان إيمان الله كبغان إيمان سيز أگر كمك الله كإيمان كيلترمسا أنه قيان عمل قبول بميدة هر قند عمل باركي إلا أو إيمان بلن شرط قلنين من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون كم كي بر صالح عمل قسى مم إركك كشبوسن عيال كشبوسن صالح عمل قسى وأموم بغان حالات دبوسة شرط شو يعني بنا دليل لار بر نيچه يسلب بوماسا منلب دليل كيلترش ممكن كي إيمان سيس عمل قبل بوماس ديگه mana shu dalillardan ochiq dalillardan biri va huwa mu'min ya'ni mu'min bo'lgan holatda solih amal qilsa biz uni dunyoda yaxshi yashatamiz fala nuhiyannahu hayatan tayyiba bu dunyoda ya'ni iymonlik odam solih amal qilsa dunyoda yaxshi yashar ekan va oxiratda bo'lsa-chi wala najziyannahum ajrohum bi ahsani ma kanu ya'malun ajrlarini ular oxiratda eng yaxshi qilgan amallarini ajri bilan ajr oladi ya'ni amallari har xil bo'lishi mumkin eng yaxshisini ajr bilan ajr oladi degan demak amali solihni sharti iymon keltirishlik kerak ekan iymon keltirishlikni sharti inson qalbida ma'rifat bo'lishi kerak inson qalbidan ollohni tanimasdan turib iymon keltirolmaydi o'zi iymon keltirishlik bu amal bu amal inson qalbidagi amal rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki at taqvo hahuna taqvo mana bu yerda bo'ladi deb qalblariga ishora qildilar at taqvo hahuna taqvo bu amal bu ولما يدخل الايمان في قلوبكم ايمان hali sizlarni qalblaringa kirib borgan yo'q dedi Alloh taolo. Demak bu iymon amal ekan. Bu amal, bu iymon boshqa amallarni aslisi hisoblanadi. Har qanday amalki iymonsiz bo'lsa qabul bo'lmaydi. Har qancha ulug' bo'lsa ham. Dunyoni tillosini agar sadaqa qilsa ham iymonsiz bo'lsa u qabul qilinmaydi. Agar yillab namoz o'qisa ham agar iymonsiz bo'lsa uniki qabul qilinmaydi. Demak birinchi o'rinda shart nima ekan? Sharti iymon shart qilinadi iymonni sharti bu ma'rifat alloh taoloni tanishlik alloh taoloni tanishlikda ollohni qanday taniymiz alloh subhanahu va taoloni ism va sifatlari orqali taniymiz alloh taolo qur'onda aytadiki valillahil asmaul husna fad'uhu biha va zarul ladina yulhiduna fi asmaihi ya'ni alloh taolo aytadiki alloh taoloni go'zal ism sifatlari bor وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى Allah Ta'ala'nın güzel isimleri var فَدْعُوهُ بِهَا Allah'a mana şu bilen ibadet kılıyorlar yani Allah'ın isimleri bilen ibadet kılıştık mana şu narsa bizge muhim narsa qanday qilib turib insan kalbi Allah'a Allah'ın ismi bilen ibadet kıladı biz mana şunu tushunishimiz kerak Allah'ın ismi bilen Allah'a ibadet kılıştık mesela Allah Ta'ala'nın gani ismi biz o'tgan derslerimizde gani ismini şartladık ya'ni Alloh taolo boy. Lekin Alloh taoloni boy deb til bilan aytib qo'yishlik emas, qalb Allohni boyligiga ibodat qilishlik kerak. Alloh taolo aytganki, "Ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ila Alloh, wallohu huval ghaniyyul hamid." Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. O'zi sizlar Allohga muhtojsizlar degandan Allohni boyligi o'zi chiqadi, to'g'rimi? Sizlar Allohga muhtojsizlar degandan keyin Alloh o'zi boy degani bu. Lekin vallohu huval ghaniyul hamid yana takror kelyaptiki bu degani Alloh boy lekin Allohdan boshqa ham boylar bo'lishi mumkinmi degan gapga chek qo'yib Alloh taolo aytayaptiki vallohu huval ghaniyul hamid Alloh taolo u boy degan Allohdan boshqa boy yo'q farishta bo'lsin inson bo'lsin kim bo'lishdan qat'iy nazar 100%ga 100% Allohga muhtoj hamma narsa insonni faqirligi zotiy faqirlik ya'ni inson vujudi o'zi faqirlikdan iborat faqirlik degani bu muhtojlik degani insonni vujudi muhtojlikdan iborat shu turishini o'zida inson muhtoj bo'lib turadi hamma narsaga ehtiyoji bor hamma narsaga u nafaqat yeyish ichish taomga balki inson hamma narsaga ehtiyoji bor tirik turishlik uchun o'zi o'ylab ko'ring insonga nimalar kerak o'zi bugungi darsimizda inshaalloh mana shu haqda suhbat qilamiz demak alloh subhanahu va taoloni ism sifatlari orqali Allohning ismlari bilan Allohga ibodat qilishlik bu ikki xil bo'ladi. Birinchisi duoul mas'ala deyiladi.
Allohning ismlari bilan Allohdan so'ralinadi. Masalan, Allohdan boylik so'ramoqchi bo'lsangiz, ya g'oni, ag'nini. Ey boy zot, meni boy qilgin. Ya aziz, a'izzana. Ey aziz, bizni aziz qilgin. Masalan, ey qawi, ya latif, ya rahim, irhamni. Ey rahim deb Allohga nido qilib, menga rahim qilgin deb turib so'ralinadi. Mana buni otida duaul mas'ala deyiladi. Alloh taoloning ismi bilan Allohdan so'ralinadi. Ikkinchisi bu duaul ibada deyiladi. Alloh taoloning ismi bilan Allohga ibodat qilinadi. Bu muhim bu. Asosiysi mana shu. Ya'ni qalb Allohning ismi bilan Allohga ibodat qilishlik kerak. Allohning ismi bilan. Qanday qilib Allohning ismi bilan ibodat qilamiz? Masalan, siz qalbingizda Allohdan boshqa yo'q deb e'tiqod qilishingiz kerak. Agar Allohdan boshqa boy bor deb, masalan, g'oni sifatida Allohdan boshqa boy bor deb o'ylasa, o'sha shirk bo'ladi. Quvvatda Allohdan boshqa quvvatlik yo'q. Quvvatni hammasi Allohda deb e'tiqod qilishlik kerak. La havla va la quvvata illa billah. Izzat, aziz Allohni o'zi. Allohdan boshqada izzat bor deb qanchalik o'ylasa, shunchalik shirk paydo bo'laveradi. Qalbda qanchalik darajada agar izzat bor deb o'ylasa, o'shanchalik shirk paydo bo'laveradi. Qanchalik darajada izzatni hammasini Allohga qaytarsangiz, shunchalik tavhid qalbda egallanaveradi. Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Inna lillahi 99 isman. Faman ahsaha dakhala al-janna. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Allohning 99 ta ismi bor. Kim agar shu ismlarni puxta egallab olsa, jannatga kiradi degan. U faman ahsaha degani faman addaha uni sanasa degani emas. Huvallohul xoliqul bari'ul musawwirul deb turib, xuddi she'r qilib turib, tartib bilan aytib 100 ta ismini, 99 ta ismini sanab qo'ysa bo'ldi jannatga kiradi degan gap emas bu. Bu degani Alloh taoloning ismlari orqali qalb bilan Allohga ibodat qilsa. Masalan, g'oni ismi bilan qalb ibodat qiladi, boylikda Allohdan boshqa boy yo'q. Aziz ismida ibodat qiladiki, Allohdan boshqada izzat yo'q. Allohdan boshqada quvvat yo'q. Allohdan boshqa rahmat egasi yo'q. Rahmat faqat Allohniki. Izzat faqat Allohniki. Mana shu qalbni ibodati degani. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Bu juda muhim narsa. Chunki bu narsani tushunmasdan turib kishi mu'min bo'la olmaydi. Shirkni eshigini yopadigan narsa mana shu ilm bo'ladi. Tauhid eshigini ochadigan narsa mana shu ilm bo'ladi. Alloh subhanahu va taologa ibodat uchun yaratilindik biz. Sheriksiz yolg'iz Allohga ibodat qilamiz. Bu uchun Alloh taoloning ismlari bilan ibodat qilamiz biz. Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Hammasi go'zal ismlar. Mana shu ismlar orqali ibodat qilishlikni o'rganishligimiz kerak biz. Masalan, Karim ismi o'tdi bizga. Vahhab ismi o'tdi. Allohni Karim ismi bilan qanday qilib ibodat qilamiz? Ikki xil bo'lar ekan. Yo Allohni karamini, yo Allohni saxovatini shu orqali so'raymiz. Masalan, ya Karim, ey Karim, o'zingni karaming bilan, o'zingni saxiyliging bilan bergin deb Allohni karamini o'rtaga qo'yib so'ralinadi. Ya'ni Karim zot deb turib so'ralinadi. Allohni ismi Karim ismi bor. Mana bu duaul mas'ala deyiladi. Ammo duaul ibada deganligi, duaul ibada Alloh taoloni siz qalbingizdan e'tiqod qilasizki, saxiy faqat Allohni o'zi. Chunki biz buni qisqa bir darslarimizda aytib o'tdikki, saxiylik degani nima degani? Yaxshilikni ko'p berishligi va oson berishligi va uchinchisi nima edi? Doimiy berib turish kerak. Bu sifatlarda faqat Allohdan boshqa hech kim qila olmaydi buni. Hech kim Allohdan boshqa hech kim bera olmaydi ham, oson berish tugul o'zi bera olmaydi va doimiy berishlikni endi qo'yavering. Berganda ham Allohning milkidan olib sizga berishligi mumkin. O'zinikini bermaydi u ham. Demak, Karim degani mana shu zot faqatgina Allohning o'zi. Vahhab bu hiba qiluvchi zot, sovg'a qiluvchi, hadiya qiluvchi zot. Hadiya deganda biz nima dedik? Imom G'azzoliyning ta'rifini keltirib aytdikki, hadiya degani evazsiz berilgan narsa degan. Evazsiz berilgan narsani faqat Allohdan tasavvur qilsa bo'ladi. Allohdan boshqadan tasavvur qila olmaysiz. Sizga kim agar hiba qilsa ham, nima uchundir hiba qiladi? Yo sizga bir sizdan foydalanishlik uchun qilishligi mumkin hibani. Shu dunyoda aksar odamlarning hibasi ozi shundan iborat. Yoki bo'lmasa, oxiratda umid qiladi mu'min odamlar bo'layotgan bo'lsa. Demak, nimanidir evazi uchun qilyapti u ham. Lekin Alloh subhanahu va taoloning qilayotgan yaxshiligi xolis yaxshilik. Mana shunda qalbimiz Allohga ibodat qilishlik kerak. Bu ism sifatlarni doim bizda Qur'onda o'tadi. Masalan, Qur'onda qaysiki bir amalga tezlasa,
Alloh taoloning sunnati shundayki, Qur'onda qaysi bir amalga tezlasa, o'sha amaldan keyin shu amalga qalb xotirjam bo'ladigan Alloh taoloning bir ism sifatlaridan bitta keltiradi. Va kanallohu g'afurur rahima deb turib, va kanallohu samian basira. Masalan, bir narsaga Alloh taolo buyuradidan keyin o'sha buyurgan narsasini orqasidan albatta bir o'zini go'zal ismlardan keltiradi. Masalan, hozirgi oyatimizda ya ayyuhannas antumul fuqaro'u ilalloh vallohu huval g'oniyul hamid. G'oniyul hamid ismini keltiryapti. Ya'ni Alloh taolo sizlar ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Alloh taolo u g'oniyun hamid bo'lgan zot. Allohdan boshqa g'oniyun hamid yo'q. Ya'ni hamid deganligi maqtovlik. Allohning sifatlarida hamid, ya'ni ikkita sifat bir-biriga kelgan paytda shunday foydani beradiki, masalan, boy Alloh taolo va bu boyligi maqtalingan boylik. Maqtovchisi bo'lmasa ham maqtalingan. Agar Alloh taoloni hech kim maqtamagan paytda ham farishtalar, insonlar, hech narsa yo'q paytda ham Alloh taolo hamid zot edi. Maqtovlik zot edi. Mana shu degani hamidning ma'nosi. G'oniyun hamid degani Allohning boyligida Alloh maqtalingan zot degani. Mana shunday sifatlardan biri Rahman ismi Alloh taoloni. Rahman, biz ikkita darsimizda shu rahmat haqida gapirdik. Biz aytdikki, rahmat Allohdan boshqada rahmat yo'q bo'lsa ham Alloh bergan rahmat. Abu Hurayraning hadisini esladik-a. Abu Hurayra aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh taolo rahmatni 100 juz qilib yaratdi, 100 bo'lak qilib. Shundan 99 tasini o'zini huzuriga olib qo'ydi. O'zini huzuriga qanday? Arshni tepasiga olib qo'ydi, eng mahluqotlarni tepasiga eng ulug' sifatini Alloh taolo olib qo'ydi, rahmatni. Va bir juzini xaloyiqqa tarqatdi, bu insoniyatni umuman xaloyiqni yaratgandan boshlab qiyomat kunigacha bo'layotgan rahmat o'sha bir juzini taqsimlab tashlangani. O'shandan sizga qanchadir tekkani. Va sizga qanchadir tekkani, ya'ni odamlarga nasibasi tegdi. Bu rahmatdan nasiba tegdi hammaga. Hayvonlarga ham bu nasiba tegdi. Hattoki shu rahmatni asaridan hayvonlar o'zini bolasini bosib yormasdan oyog'ini ko'taradi dedik, mana shu rahmatni asaridan. Ko'ring, Allohning rahmatini asarini ko'ring. Hattoki aqli yo'q bo'lgan hayvonlarda ko'rasiz bu narsani. Bu Allohning yaratgan rahmatini asari bu. Agarchi Allohning mahluqlari shunchalik rahmatlik bo'layotgan bo'lsa, onani farzandiga bo'layotgan rahmatini misol keltirdik. Mana bu agar rahmati shunchalik bo'layotgan bo'lsa, siz Robbul alaminni qanday deb o'ylaysiz rahmatini? Rahmatda Allohdan boshqa rahm qiladigan zot yo'q degan. Xo'p, keyin Alloh subhanahu va taoloning rahmati bu sababga bog'langan narsa. Ya'ni Alloh taolalar rahmatni xuddi tangani sochganday osmondan sochib kimni boshiga tushsa tushadigan qilib qo'ymadi. To'g'ri, bir rahmat inson qalbiga kimga qanchadir berdi. Lekin Alloh taoloning rahmati insonlarga tushadigan rahmatini mu'min odamlarga Alloh taolo rahmatini yozib qo'ydi. Va rahmati wasi'at kulla shay. Ya'ni meni rahmatim hamma narsani egallab oldi, hattoki hayvonlar ham boshqa narsani kiradi, lekin bu umumiy rahmat bu. Lekin Allohning xos rahmati faqat mu'minlarga tushadi. Biz Allohdan umid qilamizki, mana shu rahmatini bersin Alloh taolo. Lekin bu rahmatni sababini qilmasdan turib xom xayol bo'lmaylik. Allohning rahmatini sababini qilmasa rahmat tushmaydi. Allohning rahmat sababini qilmasa rahmat tushmaydi. Shuning uchun ham kofirlarga Allohning rahmati yo'q bu. Qiyomat kunida Alloh taolo ularga rahm qilmaydi. Ularni do'zaxga kirgizadi, do'zaxdan chiqarmaydi ularni umuman. Rahmat yo'q ularga, rahmat faqat mu'minlarga bo'ladi. Mu'minlarga ham rahmat qanchalik rahmat sababini qilgan bo'lsa, o'shanga ko'proq rahmat bo'laveradi. Bizga rahmat ko'p kerakmi? Qancha xohlaymiz Allohning rahmatini? Allohning rahmatini to'la bo'lishligini xohlaymizmi? To'la sabablarni ushlashligimiz kerak. Shu sabablarni qilmasdan turib eng baxtsiz odam Allohning rahmat eshiklarini hammasini berkitib qo'yib, rahmatni umid qilib o'tirgan odam bo'ladi. Rahmat eshiklarini ochishimiz kerak. Rahmat eshiklarini ochib turib, keyin umid qilishligimiz kerak. Roja, bu umid qilishlik deganda eslaringizda bo'lsa aytganingki, roja kalimasi bu arab tilida umid qilish degani roja deyiladi. Umid qilish. Bu kalimani kelib chiqishi shundayki, suvni ichmoqchi bo'lgan odam suvni yoqasiga borib turib, suvga qo'li yetishligiga iymoni komil bo'lgandan keyin suvga qo'lini uzatishligi roja deyiladi. Ya'ni suvni yoqasiga borish degani. Allohning rahmatini umid qilish degani uzoqdan turib qo'lni uzatish, bu xom xayol bu. Qachon Allohning rahmatini umid qilamiz biz?
rahmatni yaqiniga borishimiz kerak, rahmatni sabablarini qilib eshiklarini ochishimiz kerak. Mana bu muhim narsa bizga, toki vaqtni o'tkazib qo'ymasdan buni bilishligimiz kerak. Shulardan birinchisi Allohga va rasuliga itoat qilishlik. Va atiyulloh va atiyur rasul la'allakum turhamun. Allohga itoat qilinglar, rasulga itoat qilinglar, shoyatki sizlar rahm qilinsalaring. Bizga qachon rahm qilinar ekan? Alloh va rasuliga itoat qilishlik. O'zi aslida Allohning rahmati ko'p, buni sabablari juda ham ko'p. Qisqacha qilib aytganimizda Allohning shariatiga amal qilishlik rahmat sabablarini qilishlik bo'ladi. Kimki agar Allohning shariatiga amal qilsa, o'ziga o'zi rahmatni ochgan bo'ladi. Agar kimda kim shariatni amal qilmay chetlab o'tsa, balki shariatni eshigini yopib qo'yib, Allohning rahmatini umid qilgan odam, bu hech qanday sabablarni qilmasdan turib, haligi bug'doy ekkan bug'doy o'radi, arpa ekkan arpa o'radi deganday sabablarni qilgan odam, keyin uni natijasini umid qilishlik kerak. Alloh taolo xuddi shunday yaratdi koinot. Osmonlar va yerni Alloh taolo mana shunday sabablar bilan yaratdi. Kimki rahmat sababini qilsa, o'shanga Allohning rahmati tushadi. Shulardan birinchisi Alloh va rasuliga itoat qilishlik. Ikkinchisi, bu hozirgi kunimizda ham ancha tegishli bo'lgan narsa, Qur'onni tadabbur qilishlik. Qur'on o'qishlik, Qur'onga quloq solishlik. Va idza quri'al Qur'onu fastami'u lahu va ansitu la'allakum turhamun. Agar Qur'on o'qilinadigan bo'lsa, Qur'onga eshitinglar va jim turinglar, shoyatki sizlar rahim qilinsalaring. La'allakum kalimasi arab tilida la'alla degani shoyatki degan ma'noni o'zbekchada shoyatki deb tarjima qilamiz. Lekin bu ehtimol degan ma'nodan yiroq, ya'ni Alloh tarafidan bo'lgan la'alla bu aniq ma'nosida. Ya'ni Qur'onni quloq solib eshitinglar, tadabbur qilinglar, shunga inshaalloh sizlarga Allohning rahmati tushadi degan. Mana bu rahmat eshiklaridan biri. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mana bu bizning kitobimiz Qur'on, biz uni tushirdik. Bu muborak kitob bu. Mana shu kitobga ergashinglar, Allohdan taqvo qilinglar, shoyatki sizlarga rahm qilinsa. Demak, rahm qilinishlikni yana bir sababi Qur'onga amal qilishlik ekan. Wattaqu degani o'sha Qur'ondagi halolini halol deyishlik, haromini harom deyishlik. Qur'on o'qiganda Qur'onni tadabbur qilishlik, Qur'onni tadabbur qilib uni ichidagi buyruqlarini halolini halol deyishlik, haromini harom deyishlik, mana bu rahmat eshiklarini ochishlik degani. Agar Allohning rahmati tushadigan bo'lsa, buni o'tgan darsimizda ham aytdik-ku, insonni dunyosi ham obod bo'ladi, oxirati ham obod bo'ladi. Shuning uchun ham biz yaxshi yashashni xohlaymiz. Hamma odam yaxshi yashashni xohlaydi. Hammaga tinchlik kerak. Hammaga rohat kerak. Hamma inson borki shunday yaratilgan. Shu inson rohatni yaxshi ko'rganligi uchun ham jannat batafsil aytilgan. Hech narsa qolmadi jannatda aytilmagan. Alloh taolo boshqa narsalarni bunchalik tafsiliy aytmagan. Jannatdagi uylar, jannatdagi huriinlar, huriinlarni ustidagi kiyimlar, ularni jismlarigacha aytgan. Hattoki ichadigan suvlarni ichidagi qo'shilingan qo'shimchalarigacha aytgan va uni chinnilarini ham aytgan, to'shaklar, surilar, qanday o'tirishlik, bir-biriga qarab o'tirishligi mu'minlarni jannatdagi holatlar gaplarigacha, so'zlarigacha aytilgan. Ya'ni nima uchun bunchalik darajada batafsil aytilindi? Chunki inson yaxshilikni xohlaganligi uchun. Inson mana shuni eshitsa, shoyatki mana shu jannatni ko'p eshitsa, shoyatki Allohni tanib, Allohga ibodat qilsa, o'zini baxti insonni. Bu ham Allohning rahmatidan. Alloh taolo qodir edi, Alloh taolo jannatni yashirib qo'ysa bo'lar edi. Sizlar amal qilaveringlar, men sizlarga bir narsa ko'rsataman oxirida desa bo'larmidi? Bo'lardi. Allohning haqqi edi, biz ibodat qilishligimiz kerak edi. O'zi Alloh taolo yaratganligi uchun, shuncha ne'matlarni berib qo'yganligi uchun Allohning haqqi edi. Lekin Allohning rahmatidan jannatni ochib qo'ydi. Allohning rahmatidan Alloh taolo shunchalik darajada bayon qildiki, o'zining kitobida jannatni bayon qildi, shunchalik darajada do'zaxni bayon qildi. Do'zaxni ham aytmasa bo'lardi. Alloh taolo aytsa bo'lardi, kimki agar menga iymon keltirmasa, kim menga shirk keltiradigan bo'lsa, uni men bir joyga kirgizaman, keyin ko'radi u. Nimaligini hozir aytmayman desa bo'larmidi? Bo'lar edi. Lekin Alloh taolo do'zaxni batafsil aytdi. Do'zaxdagi bo'ladigan hamma narsani aytdi. Undagi chiyonlargacha, undagi hasharotlargacha, unda odamlarning holatlarigacha batafsil aytib berdi. Nega bunchalik aytdi? Odamlar shundan qo'rqsin. Nega jannatda bunday batafsil aytdi? Odamlar shuni umid qilsin. Mana bu Allohning rahmatidan.
Demak, Allohni rahmat sabablaridan biri mana shu Qur'onni tadabbur qilishlik, Qur'onni ichidagi narsaga amal qilishlik bo'ladi. Inson agar Qur'onni bir chekka surib tashlasa, uni ta'lim ham olmasa, uni o'rganmasa, ichidagi narsaga qaramasa ham, hayotida Qur'on degan narsa bilan o'tmasa, demak, o'ziga o'zi rahmat eshigini yopib qo'yibdi degani bo'ladi. Bu eng baxtsiz odam rahmatni hamma eshiklarini yopib, o'ziga o'zi yana rahmatni Allohdan umid qilgan odam bo'ladi. Bu rahmatni oxirida bir hadisni o'qib bermoqchiman. Imom Ahmad rahimahulloh rivoyat qilgan hadis Savbandan. Bu hadis sahih hadis inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innal abda la yaltamisu mardotallohi va la yazalu bidzalika fayaqulullohu azza va jalla li Jibril: Inna fulanan abdi yaltamisu an yurdiyani. Ala va inna rahmati alayhi. Fayaqulu Jibril: Rahmatullohi ala fulan." Alloh taolo aytar ekanki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, bir banda Allohning roziligini talab qilib harakat qilaveradi. Ya'ni har bir ishlarda Allohning roziligini harakat qiladi. Tijorat qilsa ham Allohning roziligi uchun qiladi, ibodat qilsa ham Allohning roziligi uchun, birovga bir piyola suv bersa ham Allohning roziligi uchun. Ya'ni Allohning rahmatini talab qilaveradi. Allohning roziligini talab qilaveradi, talab qilaveradi. Mana shunday qilavergandan keyin Alloh taolo Jibrilga o'zini eng yaqin farishtasi Alloh taolaning Jibril. Jibrilga aytar ekanki, falonchi bandam meni roziligimni istayapti bu. Shunga meni rahmatim tushdi der ekan. Demak, bu rahmatni eng umum bir sabablardan biri. Ya'ni hamma narsa buni ichiga kiradi. Hamma narsa. Hatto mana shu yerda o'tirishim. Shu yerda qalbdan niyat qilib Allohning roziligi uchun bir narsa o'rganaman, bu ham bir ibodat, Allohning zikri deb o'tirsa, bu ham Allohning bir roziligini talab qilishlik bo'ladi. Har bitta ishingizda niyat qilishingiz mumkin. Har bitta ishda. Ibodatlarni endi qo'yavering. Ibodatlar o'zi shu uchun qilingan. Hatto muomalatlarda ham, hatto bir do'stingiz bilan gaplashganda ham Alloh taoloning roziligini niyat qilishingiz mumkin. Ya'ni bu birdan bir uxlab turib ertaminanda shunaqa bo'lib qolmaydi odam. Bu yaltamisu degani arab tilida talab qilishlik, harakat qilishlik. Odam harakat qilaveradi, harakat qilaveradi, Allohning roziligi uchun harakat qilaveradi. Toki Alloh taolo Jibrilga aytar ekanki, falonchi bandam meni roziligimni istab harakat qilyapti, unga meni rahmatim tushdi der ekan. Shunda Jibril aytar ekanki, falonchiga Allohning rahmati bo'ldi. Rahmatullohi ala fulan. Hatto eng malaul a'lada Allohning huzurida uni ismi zikr qilinar ekan. Buni o'ylab ko'ring, bunaqangi martaba qanday katta narsa. Shunda arshni ko'tarib turgan farishtalar va yaqulu hamalatul arshi va yaquluha man hawlahum, buni arshni ko'tarib turgan farishtalar ham aytar ekan, falonchiga Allohning rahmati bo'ldi deb, va atrofdagi farishtalar keyin aytar ekan. Ya'ni Alloh taolo o'ziga eng yaqin bo'lgan Jibrilga aytar ekan, Jibril aytgandan keyin arshni ko'tarib turgan farishtalar aytar ekan, falonchiga Allohning rahmati bo'ldi deb. Hattoki osmon ahli 7 ta osmondagi hamma farishtalar aytar ekan, falonchiga Allohning rahmati bo'ldi deb. Mana bu nima sababdan bo'ldi? Allohning rahmatini talab qilganligi uchun bo'ldi. Allohning roziligini talab qilganligi uchun bo'ldi. Ya'ni eslaysizlarmi, Imom Ahmadning hadisini biz oldin aytgan edikki, bir banda Allohning roziligi uchun harakat qilaveradi. Hattoki agar odamlarni g'azablantirib bo'lsa ham, Allohning roziligi uchun harakat qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uni insonlardan o'zi kifoya qilib qo'yadi. Ammo uni aksi bo'lsa, Allohni g'azablantirib, odamlar nima deydi, odamlardan endi o'tolmasdan Allohning roziligi nima ekanligini bilib turib ham uni tashlab odamlarning roziligi uchun harakat qilsa, Alloh taolo uni odamlarga tashlab qo'yadi. Hech qachon odamlardan bir yaxshilik topmaydi odam. Illa odamlardan qachon yaxshilik topadi? U Allohni rozi qilsa. Chunki odamlarning qalbi Allohning qo'lida. Oysha onamizning hadisida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Allohumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Allohim, ey qalblarni aylantiruvchi zot. Demak, qalblarni hammasi Allohning qo'lida. Alloh taolo o'zi xohlagan yoqqa qarab aylantiradi qalblarni. Mana bu narsa biz uchun muhim. Hatto atrofdagi farishtalar, osmon 7 ta osmondagi hamma farishtalar aytar ekanki, falonchiga Allohning rahmati bo'ldi deb aytar ekan. Keyin u uchun yerda unga rahmat tushiriladi. Summa tahbitu lahu fil ard. Keyin rahmat unga yerda rahmat. Hali hayotdan u odam ketmasdan turib unga rahmat tushadi. Bu xuddi haligi hadis qudusiga o'xshaydi. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu allati yubsiru biha.
al hadis, ya'ni hadis qudusiy uzun hadis. Meni bandam menga nafil ibodatlarni qilib yaqinlashaveradi, yaqinlashaveradi, hatto men uni yaxshi ko'rib qolaman degan Alloh taolo. Demak, Alloh taolo qachon yaxshi ko'rib qolar ekan? Nafil ibodatlarni ko'p qilsa. Mana shu itikofda o'tirishliklar ham shulardan biri. Qancha ko'p nafil ibodatni qilsa, Alloh uni yaxshi ko'radi. Agar Alloh yaxshi ko'radigan bo'lsa, uni butun osmon ahli yaxshi ko'rar ekan. Jibril aytar ekanki, Alloh mana shu bandani yaxshi ko'rar ekan. Alloh taolo Jibrilga aytadiki, "Ey Jibril, men mana u bandani yaxshi ko'raman, shuni yaxshi ko'rgin" der ekan. Jibril boshqa farishtalarga aytar ekan, "Alloh taolo mana shu bandani yaxshi ko'radi, sizlar ham yaxshi ko'ring. Osmon ahli yaxshi ko'radi. Hatto yerda unga qabul qo'yiladi. Yu da'ulahul qabulu fil ard." Yerda unga qabul, ya'ni xuddi hozir mana shu hadisimizdek, unga yerda rahmat tushadi degani. Insonga rahmatni tushishligi qanday bo'ladi? Puli ko'payib ketadimi? Agar rahmat tushsa puli ko'payib ketadimi? Yo'q. Rahmat tushsa, birinchidan inson qalbida sakinat sezadi. Buni hadisul g'orda aytib bergan edik. G'orga kirgan odamlar qalblarida sakinat sezdimi? Xotirjamlik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'orga kirgan paytlarida Abu Bakr bilan birga qalblarida xotirjamlik sezdilarmi? Mana shu rahmat bo'ladi. Mo'min kishini qalbiga tushadigan xotirjamlik bu rahmatning asarlaridan biri. Agar rahmat bizga tushadigan bo'lsa, oilada totuvlik bo'ladi. Agar rahmat tushadigan bo'lsa, insonni ozgina bo'lsa ham yer ichida baraka bo'ladi. Inshaalloh bu darsimizda hali keyingi Alloh taolaning ismiga taalluqli joyi bor. Takror gapiraveramiz, bir-birimizga eslatveramiz, Alloh taolaning rahmatini eslatamiz, toki qalbimiz mana shu bilan Allohga ibodat qiladigan bo'lguncha. Bu narsa biz uchun juda ham muhim bo'lgan narsa. Alloh taoloni yana bir go'zal ism sifatlaridan biri Muqit ismi Alloh taoloni Muqit. Bu Qur'onda bir o'rinda kelgan. Qur'onda bir o'rinda kelgan "Man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha va man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha va kana Allohu ala kulli shay'in muqita." Va kana Allohu ala kulli shay'in muqita. Kim agar yaxshilik uchun o'rtaga tushib shafoatchi bo'lsa, unga shundan nasiba bo'ladi, shu yaxshilikdan. Bir yaxshilik ishni bitirishlik uchun o'rtaga tushib, yaxshilik uchun odamlarning o'rtasiga tushasiz, birovga yordam berishlik uchun harakat qilasiz, shundan sizga nasiba bor. Kim agar yomonlik uchun shafoatchi bo'lsa, o'zi asli yomonlikka shafoatchi bo'lmaydi, bu muqobala deyiladi, arab tilida mushakala deb. Undan oldingi shafoat deganligi uchun bunda ham shu aytilyapti. Kim agar yomonlikni o'rtasiga tushsa, bir kishini o'rtasiga tushib, birovga zulm qilinishligiga sababchi bo'lib qolsa, undan o'sha nasibasi bo'laveradi. Zulmga sherik bo'lgan odam, masalan bir kishini, solih kishini yo bir mu'minni boshqa bir odamlarga borib choqimchilik qilib turib aytib bersa, u aytib bergan odamlari bunga zulm qilsa, bunga shundan nasiba bo'laveradi degani. Va shundan keyin Alloh taolay aytayaptiki, "Va kanallohu ala kulli shay'in muqita." Alloh taolay har bir narsani o'zi ozuqasini beruvchisi. Muqit, ya'ni bu arab tilida muqit kalimasi lug'atda o'zi quvvat ma'nosi bor, ya'ni Alloh taolo qodir, ya'ni har narsaga qodir ma'nosida keladi. Asli lug'aviy ma'nosi qudrat ma'nosida keladi. Bu Quraysh lug'atida qata yaqutu degani qodara yaqdiru ma'nosida. Muqita degani qodiro, muqtadiro ma'nosida. Bu Quraysh lug'atida xuddi shunday kelgan deyilgan. Va ikkinchi ma'nosi hafiz ma'nosida. Hafiz Alloh taolo har bir narsani asrab turuvchi degani. Va yana boshqa ma'noda umumiy ma'no, biz hozir shu ma'noni haqida gapiramiz. Alloh taolo har bir narsani ozuqasini, ya'ni aytishimki, energiyasini beruvchi zot degani. Har bir narsani. Bu faqatgina bizga yeydigan taomimizdan ko'ra umumroq bo'lgan narsa. Muqit degani taomni yetkazib berib, insonga yaratib berib, yetkazib uni inson ichiga kirgizib, joylariga yetkazib beruvchi degani. Buni Allohdan boshqa kim qiladi buni? Taomni yedingiz, hali yeyishgacha u masala, u taom sizni oldingizga kelguncha. Taomni yegan paytda uni chaynab yutgandan keyin oshqozonda u singib qanchasi qon bo'ladi, qanchasi go'shtga, qanchasi boshqa joyga, qanchasi yoqqa hal bo'lish kerak vaqt. Kerakmas joyi chiqib ketish kerak. O'sha insonni hattoki barmoqlarini uchigacha yetib keladigan ozuqa tirnog'iz o'syapti masalan. Shu tirnoq nimaga o'syapti? Ozuqa kelib turganligi uchun o'syapti, to'g'rimi? Soch, soqol o'syapti, nima uchun o'syapti? Ozuqa kelib turganligi uchun. Mana shu ozuqani kim beryapti? Alloh beradi. Ala kulli shay, har bir narsaga. Hatto malaikalarga ham. Malaikalarning ozuqasi tasbih. Demak, ozuqa har xil bo'ladi. Masalan, hayvonlarning ozuqasi, masalan, bir xil hayvonlar bor, faqat go'sht yeydi.
bir xil hayvonlar bor, faqat o't yeydi. Go'sht yeydigan hayvonlarning ichida biri boshqa go'sht yesa, biri boshqacha go'sht yeydi. Bir-birinikiga to'g'ri kelmaydi. O't yeydigan mahluqotlar ba'zilari ko'k o'tlarni yesa, ba'zilari quruq o'tlarni yeydi. Mana bu ham o'tni yeyishligan bu uni ozuqasi bu. Demak, mana shu ozuqasini kim yetkazib beryapti? Yana bitta xuddi shunga o'xshagan misol, masalan, bir o'simlik yerda o'syapti, tuproqqa ko'milgan o'simlik. Masalan, qovunni oling, qovun. Shunday shirin bo'lgan bir qovun tuproqdan chiqadi. Shu ozuqasini tuproqdan oladi. Suv qo'yilgan paytda suv bilan birga tuproqdan haligi qovunni tomirlari tuproqqa yozilib turib, o'ziga o'sha tuproqdan kerakli narsani sizib olib turib, bir ajib bir yeydigan dasturxonimizga qovun bo'lib kelyapti. Hammamiz ko'rib o'tiribmiz buni. Endi ajib, bu qanday qilib turib, tuproq bilan suvdan shuncha narsa sizilib kelib turib, bir qovun yaratilib qolyapti. Bu quvut, mana shu narsa, shuni ozuqasini shunday olib turib Alloh taolo beryapti. Daraxtlarni bargini oling, boshqani oling, har bir narsani ozuqasi. Mana bularni hammasini ozuqasini Alloh beryapti. Mana shu bilan Allohga ibodat qilamiz biz. Bu xuddiki Alloh taoloni Razzoq ismiga o'xshab ketadi. Lekin Razzoq bilan Muqit ismini farqi shundaki, Razzoq bu umumiy. Ya'ni hamma narsa rizq bo'laveradi. Masalan, farzand rizq, xotin rizq, solihah ayol sizni rizqingiz bu. Alloh taolo sizni rizqlantirsa, solihah ayol sizga nasib qiladi. Alloh taolo rizqlantirsa, solih farzandlar beriladi sizga. Bu rizq bu. Lekin muqit deganligi bu faqatgina ozuqaga xos bo'lgan tomoni bu. Ya'ni bu Razzoq ismini xosroq tomoni. Faqatgina insonga ozuqa beruvchi degani. Ya'ni bu ozuqasi ham uni badaniga, ham uni qalbiga. Insonni ozuqalanadigan tomoni ham uni badani ozuqalanadi. Bu badan ozuqalanishligi yeydigan taomdan, ichadigan narsalardan inson badaniga qanchadir narsa singib odamni badaniga o'tadi. Buni biz bilmaymiz buni. Hatto tabiblar ham buni oxirigacha yetib olmaydi. Qanchalik darajada u o'ziga singdirishligini. Bitta cho'pni olib turib, bahor faslida bitta nam bo'lgan masalan bir terakmi, tolmi cho'pini shunday sindirib, shuni yerga tiqib qo'ysangiz, o'sha tuproqdan o'ziga oziqa olib katta daraxt bo'lib ketadi. Sug'ralmaydigan, siz uni qimirlatolmaydigan bir daraxtga aylanadi. Ya'ni mana shu oziqani, shu daraxt tuproqdan olayotgan oziqani qayerdan olyapti buni? Alloh uni qutini qut deganligi mana shu ozuqa degani, arab tilida qut ovqat degani. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va fis samai rizqukum va ma tu'adun." Ya'ni sizlarning rizqlaring osmonda degan. Allohni Muqit degan ismiga, Allohni Razzoq degan ismiga ibodat qilishlik degani. Allohni bu ismlariga qalbi bilan ibodat qilgan odam faqirlikdan hech qachon qo'rqmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'xshab bu narsani eng imomi bizga ko'rsatib bergan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Qisqasi osmonda sizlarni rizqlaring degan, lekin Alloh taolo nimani yerni yaratgan paytda rizqlarni yerda yaratgan. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada. Zalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Qaddara fiha aqwataha. Yerda yerni ozuqalarini yerda yaratdi deyapti Alloh taolo. Demak, yer bu omborxona. Lekin omborxonaning kaliti osmonda degani. Qachon osmondan ruxsat kelsa, o'shandan ola olasiz siz omborxonadan. Bir zarra ham sizga tegmaydi yerdagi narsadan agar osmondan sizga buyruq kelmasa. Yerda Alloh taoloning amin bo'lgan farishtalari bor. Yerda Alloh taoloning bu ozuqalarga qarab turayotgan, bajarib turayotgan Allohning qullari bor. Agar Alloh falonchiga falonchi narsa berilsin desa beriladi. Uni kaliti osmonda. Va fis samai rizqukum. Osmonda sizlarning rizqlaring. Uni buyrug'i osmondan keladi. Xuddiki haligi qishloqlarda bitayotgan ishlar, oblastlarda bitayotgan ishlar markazdan bitirilayotgan bo'lsa, hamma markazga qarab o'sha yerdan ishni bitirib kelsa, bu yerdagi markazda oblastdagi ishlar bitib ketganiga o'xshab, valillahil masalul ala. Bu yer Alloh taoloning mahluqoti. Yerdagi narsalar hammasi Allohniki, lekin Alloh yerni yaratgan paytda unda ozuqalarni to'liq yaratgan. Va qaddara fiha aqwataha. Unda hamma narsani ozuqasini sawa'an lis-sa'ilin. Hammaga o'ziga yetarli qilib yaratgan. Qurtlarga, qumushqalarga, hayvonlarga katta bo'lsin, kichik bo'lsin, dengizda shunaqangi baliqlar borki, bir kunda tonnalab oziqa bilan oziqalanadi. Bir kunda tonnalab baliq yeydi. Uni hisoblasangiz,
o'ho, bu uncha tonna baliqni yeb qo'ysa baliq qoladimi? O'zingiz o'ylab ko'ring, nechta bor u baliqdan yana. Lekin Alloh taolo baraka berdi, baraka berdi, bu tugamaydi inshaalloh, chunki Alloh uni hisob kitobini yaratgan hammasini. Inshaalloh bu suhbatimizni davomi bor. Alloh taolo bizga foydali ilm bersin, o'qigan ilmlarimizdan Alloh taolo o'zi foydalantirsin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.